Endi hashamatli uchastkalar qimmat emas. Siz ham bemalol sotib ola olasiz. To'g'ri, 2 sotuvga qurilgan bu uchastkamiz, lekin 4 etajli, 4 etaj. Xonalari ham katta, под ключ bitirilgan. Bu uchastkamiz Uchtepa tumanini yaxshi joylari O'rizorda joylashgan. O'rizorda ham qimmat joyi Lager mahallada. 2 sotuvga qurilgan bu uchastkamiz 4 qavatdan iborat bo'ladi. Tepalari уже mansarda qilingan, terrasa qilingan. Asosiy xonalari 5 ta, 2 ta zal, 2 ta hol, oshxona, podvol, mansarda. Umumiy санузел lari 3 ta. Kommunikatsiyalari suv, свет, gaz, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Infratuzilmalari, to'yxona, maktab, bog'cha, masjid, do'konlar, yashash uchun kerak bo'lgan hamma narsa bor. Oshxonalari ham tayyor. Qaranglar, shunda oshxonasini yonginasida hovliga yana bitta alohida eshik qo'yilgan. Tapchanli zona, hammasi tayyor o'zi bilan. Birodar aziz, yaxshi niyat qilib qo'yavering. Xudo xolisa, Allohga oson sizga ham mana shunaqa bundan ham zo'r uchastkalarda yashash nasib qiladi. Shu hashamatli uchastkamizga 218 ming so'ralyapti. Videonichi сразу mana shu puli bor deb o'ylab yuradigan tanishinglar bo'ladi-yu, o'shalarga jo'natib qo'yinglar. Aniq lokatsiyasi Telegram kanalimizda bo'ladi, lekin O'rizor Lager mahalla desa hamma biladi.